51 savolimizda tez turgan avtomobil 2 metr taxmin sekund kvadrat tezlanish bilan harakatlanib, deyapti 21 metr masofani o'tishi uchun, deyapti unga qancha vaqt sarflaydi. Tinch turgan bo'lsa, bu albatta 4 tezlikdan harakat qilibdi. Demak, mana bu yo'q bo'ladi. Boshlanish tezligi 0 bo'lgandan keyin, demak, mana bu tomoni va mana bu yo'q bo'ladi. Shunda f teng a ko'paygan t kvadrat taxmin 2 ga teng. Endi bizga berilganlarni o'rniga olib kelib qo'yamiz. Mana buning o'rniga 121 teng a ning o'rniga 2 va t kvadrat taxmin 2. Xo'p, mana bu 2 bilan 2 qisqarib ketsa nima bo'ladi? T kvadrat teng 121 ga ildiz olib yuborsak 11 ga teng. Demak, 11 sekundda bosar ekan. Bu esa a javobga keltirilgan. Xo'p, 52-savolimizda boshlang'ich tezliksiz tezlanuvchan harakat qilayotgan jismning harakatining 1 sekundida 3 metr yo'l bossa, u 2 sekundida necha metr yo'l bosadi? Xo'p, ya'ni sekundda formulasidan foydalanib topsak ham bo'ladi yoki bo'lmasam qaranglar. Xo'p, 1 sekundida s teng deyman, qarang. Boshlang'ich tezlik 0 mi? Demak, a ko'paygan t kvadrat taxmin 2. Xo'p, endi bu mana bu 3 metr bosdi. 3 qancha masofada vaqtda 1 sekundda, demak, a taxmin 2 ga teng. Bundan kelib chiqadiki, a teng bo'ladi. Bunga bunga ko'paytsak 3 * 2 = 6 metr taxmin sekundga kvadratga tezlanishga ega ekan u. Xo'p, endi u mana shuncha tezlanish bilan umumiy olganda qancha yo'l bosadi? 2 sekund davomida. Shuni aniqlayman birinchi navbatda. S 2 sekundda bu. Xo'p, unga ko'ra 6 qo'yamiz. Vaqtning o'rniga 2 qo'yamiz. 2 ning kvadrati 4 ga teng va marjni 2. Bu bilan buni qisqartirsak 2. 6 * 2 = 12. Umumiy olganda 2 sekund vaqt ichida, ya'ni 1 sekund, 2 sekund, 2 sekund vaqt ichida 12 metr masofa bo'lar ekan. Demak, bizdan 2-chi sekunddagisini so'rayapti. 1-chi sekunddagisi necha edi? 3 midi? 12 dan 3 ni ayirib qo'ysak nima bo'ladi? O'sha 2-chi sekunddagisi kelib chiqadi. Demak, 9 metr masofa bo'lar ekan. Bu esa mana E javobga keltirilgan. Tinch holatdan boshlab tekis tezlanuvchan harakat qilayotgan moddiy nuqtaning, deyapti, yo'lning 1/9 qismini 1 sekundda bosib o'tdi. U yo'lning qolgan qismini necha sekundda bosib o'tadi? Xo'p, qaranglar, S1 teng ekan, umumiy yo'lni S desam, mana shuning 9/1 qismi, ya'ni 1/9 qismini u 1 sekundda bosar ekan. Endi u boshlang'ich tezligi 0 bo'lganligi uchun mana bu yerni tashlab yuboraman bu formuladan. Demak, S1 uchun formula yozaman teng a ko'paygan t1 kvadrat taxmin 2 ga teng. Bu yerdan o'rni o'rniga olib kelib qo'yib, a'ni topib olaman. Ya'ni mana buni, mana buning o'rniga olib kelib qo'ysam, S ko'paygan 1/9 teng bo'lib qoladi a ko'paygan t1, ya'ni 1 sekund 1 ning kvadrati 1 ga teng, marjda 2. Mana bu 2 bu yoq ko'payib ketsa a teng 2/9 s ga teng. Endi mana tezlanishni topib oldik. Endi biz yo'lning qolgan qismini necha sekundda bosib o'tadi, deyapti. Ha, endi qaranglar. Qolgan qismi qancha bo'ladi? Xo'p, endi qarang, tezlanishni topib oldik. O'zi u butun yo'lni qancha vaqtda bosib o'tadi? Uni aniqlaymiz. Undan 1 sekund tayyor qo'ysak bo'ldi, to'g'rimi? Butun yo'lni u s masofani, ya'ni butun qismi sda, mana 9/1 qismi chiqarib tashlaganlar, umumiysi s ga teng masofani, xo'p, a tezlanish bilan t umumiy vaqt sarfladi kvadrat taxmin 2. Mana shu formuladan foydalanib bu yerga s ning o'zi teng a ning o'rniga mana buni olib kelib qo'ysam 2 ko'paygan s ko'paygan t kvadrat taxmin, mana bu 3 bo'lib ketadi, mana bu 9 marraga tushib ketadi. 9 ko'paygan 2 bo'lib qoladi. Mana bu bilan bu s bilan bu qisqarib ketsa 9 bu yoqqa o'tib ketsa t kvadrat teng bo'lib qoladi 9 ga. Bu yerdan ildiz olsa nimaga teng? 3 sekundga. Endi u umumiy yo'lni 3 sekundda bosib o'tgan ekan. A, demak, yo'lni 1/9 qismini 1 sekundda bosib o'tgan bo'lsa, qolgan qismi qanchada bosgan bo'ladi? 3 sekundda ayirib qo'y. Mana shu 1 sekund shunda 2 sekundda bosib o'tgan ekan. Bu esa mana C javobga keltirilgan. 54-savolimizda tinch holatdan tekis tezlanuvchan harakat qilayotgan moddiy nuqta butun yo'lni t vaqtda bosib o'tdi. Shu vaqtning 1/2 u yo'lning qancha qismini bosib o'tgan bo'ladi, deydi. Qaranglar, u s butun yo'lni boshlang'ich tezlik 0, shuning uchun mana tashlab yuboraman. A tezlanish bilan t kvadrat, ya'ni t vaqtda bosib o'tgan ekan. Endi aytyaptiki, shu vaqtning 1/2 yo'lning qancha qismini bosib o'tadi?
U uchun formulasini qaranglar. S qandaydir x qismini bossin va x qismini bossin. Qanday tezlanish mana ana shu tezlanishda vaqtning qanchasi bo'lyapti? Yarmi, demak nima? T taqsim 2 ning kvadrati bo'lib qoladi endi. Va mahrajda 2. Mana shu xuddi mana shu formula endi. Xo'p, endi mana shu yerdan T ning o'rniga mana bu dan t ni topib olib kelib qo'yaman. Tenglik, xo'p, 2 kvadrat 4 ga teng, mahraj 3 ga 8 bo'lib ketadi. Demak, a ko'paygan t kvadrat taqsim, ya'ni 8 demak 4 ko'paygan 2 deydi. Endi qaranglar, mana bu narsa, mana bu hosil bo'lib qoldimi, o'zi olib kelib qo'yish shartlamay bo'lsa-ka, mana bu nimaga teng? S ga teng, o'rniga S ni olib kelib qo'yaman. Shunda 1 taqsim 4 ko'paygan muqolda S. Nima bo'lar ekan? Vaqtning yarmida butun yo'lning 4 dan 1 qismini bosib o'targan. Bu esa mana B javobda keltirilgan. 55-savolimizda qiya nol bo'yicha dumalagan sharcha deyapti. Harakatning 1 sekundida 2 metr yo'l o'tdi. U harakatning 3 sekundida necha metr yo'l o'tadi deyapti. Endi biz NH formulasidan foydalanamiz bu yerda osongina. Qaranglar. 1 sekundida, ya'ni mana bu S ning o'rniga 2 metrni qo'yaman. 2 teng qandaydir a tezlanish bilan harakatlangan. 1 sekund qo'ysam bo'ladi, 2 x 1 2, 1 ni aytsam 1 ketadi, yozib o'tirman. Demak, a ni topaman bu yerdan, 2 bu yoqqa ketsa 4 ga teng bo'lib qoladi. Endi bizdan 3 sekunddan topyapti, topishni so'rayapti. Ya'ni shu formuladan foydalanamiz. S 3 sekund uchun tenglik. A ning o'rniga 4 qo'yamiz, marajda 2 va 3 qo'ysak, mana n ning o'rniga 3 kerak, 6, 1 ketsa 5. 5. Bu degani nima degani? Mana buni 2 ni bunga bo'lsa 2 degani 5 kerak-ku, 10 degani 10 sekund. 10 sekund demani kechirasiz, 10 metr masofa bosar ekan. Bu esa mana C javobda keltirilgan. 56-savolimizda jism boshlang'ich tezliksiz 8 tezlanuvchan harakatlanib deya 1 sekund davomida 5 cm yo'l o'tdi deya. 3 sekundda jism yo'lning yo'lini aniqlayapti. Yana shu formula. Xo'p, 1 sekund endi santimetrni so'rayapti javobimizda, shuning uchun santimetr qo'yib ketaveramiz. 1 sekundda 1 sekund u mana buni o'rniga 5 metr yo'l bosib 5 qo'yaman. 5, 5 cm. Xo'p, a taqsim 2. 1 sekundida bo'lganligi uchun 1 ni 2 ko'paytsak 2, 1 ayirsak 1 bo'lib ketadi, yozib o'tiraman. Shuning uchun a ni topsak bu yerdan 5 kerak-ku 10. Demak, 10 santimetr taqsim sekund tezlik bilan kvadrat tezlik bilan harakatlanyapti ekan, tezlanish bilan. Endi bizdan S 3 sekunddagini so'rayapti. Demak, a ning o'rniga 10 qo'yaman, marajda 2. Mana bu n ning o'rniga 3 qo'ysak 3 kerak-ku 6, 1 ketsa 5, ko'paygan 5. Xo'p, mana bu 10 ni 2 ga bo'lsak 5 ga teng, bunga ko'paytsak 25 ga teng. Demak, 25 santimetr masofa bo'lar ekan. Bu esa mana D javobda keltirilgan. 7-savolimizda jism 6 metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan harakat boshladi. U harakatining 5 sekundida necha metr yo'l bosadi? Yana mana shu formula, n sekunddan foydalanish formulasi. Demak, S 5 sekund teng A ning o'rniga 6, marajda 2, n ning o'rniga 5 qo'ysak, 5 kerak 10, 1 ketsa 9, degan 9. Xo'p, mana bu 6 ni 2 ga bo'lsak 3 ga teng, mana bu ko'paysa 27 ga teng, demak 27 metr masofa bosar ekan. Bu esa B javobda keltirilgan. 8-savolimizda boshlang'ich tezliksiz 8 tezlanuvchan harakatlanayotgan jism harakatining 5 sekundida 27 metr yo'l bosgan bo'lsa, uning tezlanishi qanday deyapti. Yana mana shu formula, n sekund formulasi. S ning o'rniga, mana buning o'rniga 27 metr qo'yamiz. 27 teng a ni topishimiz kerak. A ni o'zini yozamiz. Mahrajda 2. 5 sekunda deyapti, e'tibor beringlar. Demak, n ning o'rniga 5 qo'yamiz. 5 kerak 10, 1 ketsa 9, ko'paygan 9 deymiz. Mana shu 9 ni 27 bilan bo'lib borsak 3 ga teng, 2 bu yoqqa ko'paysa a teng 6 ga teng. 6 metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan harakatlangan ekan. Bu esa mana D javobda keltirilgan. 9-savolimizda agar deb harakatning 8 sekundida 30 metr yo'l o'tgan bo'lsa, jismning tezlanishini toping. Yana mana shu formula. Demak, S ning o'rniga 30 qo'yamiz, teng A ni topishimiz kerak, A ni o'zini yozamiz, mahrajda 2, mana bu N ning o'rniga 8 sekund deganda 8 qo'yamiz. 8 kerak 16, 1 kesa 15. 15. Mana bu 30 ni 15 ga bo'lib borsak bu yerda 2, 2 ni proporsiya qilib yo'q ko'paytirsak a teng 4 ga teng bo'lib qoladi. Demak, 4 metr taqsim sekund kvadrat tezlanishga ega ekan. Bu esa B javobda keltirilgan. 5-savolimizda avtomobil o'z harakatining 2 sekundida 9 metr masofa bosib o'tgan bo'lsa, uning tezlanishi qanday?
avtomobilning boshlang'ich tezligi 0 ga teng. Demak, mana shu formula yana s ning o'rniga 9 teng a taqsim 2 ikkinchi sekundada yurganligi uchun n ning o'rniga 2 qo'ysak, 2 2 4, 1 ketsa 3. Mana shu 3 ga 9 ni bo'lsak, 3 ga teng. Mana bu ikkini proporsiya qilib yo'q ko'paytirsak, a teng 6 bo'lib qoladi. Demak, 6 deyilgan javob mana B javobda keltirilgan.